Bugungi beradigan ma'lumotim ko'proq o'sha gormonal buzilish uchun yana bitta sabablardan bittasi organizmda suvni kam iste'mol qilish. Bu nima uchun men bu to'g'risida ma'lumot beryapman? Chunki ko'pchilik patsientlarimdan, o'sha bemorlarimdan so'rasam, "Yo'q, men suv ichgim kelmaydi, suv ichgim kelmaydi. Yo'q, haqiqatan suvni kam ichaman, suvni o'rniga choy ichaman yoki boshqa narsa ichaman, kompot ichaman." Bular emas. Suvni o'z miqdorida qo'ya bilishlaringiz kerak. Ya'ni ertalabdan biza nima uchun o't qopida o't yig'ilib turadi, ya'ni o't suyuqligi yig'ilib turadi. Biz uni neytrallashimiz kerak. Ertalabdan siz o'sha qaynagan suvni ichib boshlasangiz, qaynagan yoki o'sha qaynoqroq yoqroq suvni bilan bir stakan suv bilan kunni boshlasangiz, bu maqsadga muvofiq bo'ladi. Ya'ni organizm uni konsentratsiyasi kamaygan hisobiga sizda ichaklarda faoliyat, o'sha hazm stimulyatsiya ishga tushadi va qorin ochligi bundan nima qiladi? Chunki ko'pchilik patsientlarimiz ertalab men hech yegim kelmaydi, ertalab yegim kelmaydi, obedda ovqat yeyman deyman. Ovqat yeyman deb aytishadi. Sababiki chunki haqiqatan u ko'ngil aynishi hisobiga siz действительно ovqat yeyishingizni xohlamaysiz. Va bu o'z navbatida esa nima jarayonni buzadi? Modda almashinuvini buzadi, modda almashinuvi nimani buzadi? Gormonal fonga ta'sir qiladi. Xo'p, mana kelib chiqishi. Uni biz o'ylaymizki, oddiygina, soddagina, bittagina dori, ikkita, uchta dori bilan tuzatib bilamiz deb. Yo'q. Shu uchun biz ko'proq kunlik suv miqdorini oshirishimiz kerak. To'g'ri, boshida o'rganish bo'lish uchun 1-2 stakan, undan keyin o'sha kunlik me'yori deyman, men ko'pchilik patsientlarimga 2,5 litrgacha suvni me'yorga qo'yib berasiz. Bu даже 6 oy davomida. Siz yillik qilsangiz ham bo'laveradi. Holingizga qarab. Siz bu narsani vaqtini, nima uzoqligini ancha, ya'ni doimiy sog'lom yurishni xohlasangiz, suv miqdorini qo'ya biling. Ya'ni bu nima qiladi? Suv organizm hujayraga kirdimi, u o'zi oziqasini oladi, suv orqali kerakli mikroelementlar yetib boradi va organizmda qon suyuqlashadi. Qon suyuqlashda nima bo'ladi? A'zolarda qon aylanish yaxshilanadi. Qon aylanish yaxshilangandan keyin a'zo yaxshi ishlay boshlaydi. Va bizda ko'proq o'sha qabziyat to'g'risida ko'proq ma'lumot bering, qabziyatga nimalar ichish kerak degan savollar bilan kommentariyada o'qib qolganim uchun kommentariyadan kelib chiqib aytyapman. Biz suvni qanchalik me'yorda yetarli darajada ichsak va kechqurunga ko'pincha qabziyatga moyil nimalar bo'ladi, ayollar bo'ladi. Chunki sababiki ular ko'proq yoshlar kattaroq yoki masalan to'g'ri ovqatlanmagan, ya'ni noto'g'ri ovqatlanish rejimida ko'proq passiv harakat qiladigan, ya'ni nima deydi, o'tiroq ish holati bo'lganlarda ko'pincha qabziyatga moyillik bo'ladi. Va buni oldini olishimiz uchun esa biz suvni ko'proq me'yorda qo'yib bilishimiz kerak. Kerakli gimnastikalarni qilishimiz kerak. Mana ozginagina o'sha presslar deymiz, o'tirib turish deymizmi? Kunlik davrda, kunlik nimada sizga yengillik, energiya bag'ishlaydigan gimnastikalar bilan shug'ullanishga harakat qilinglar. Bular esa qon aylanishi yaxshilandimi, siz o'z-o'zidan sizda dopamin gormoni, ya'ni kayfiyatni ko'taruvchi gormonlar osha boshlaydi. Va bu esa sizda ishga, xohish, stresslarni kamayishga olib keladi. Bularni ko'ryapsizlar, bular o'z navbatida bir-biri bilan bog'liq jarayon. Biz o'sha relsga, o'sha jarayonga tushib ketmasak, bizda har doim gormonal buzilish, stress, davleniya, qabziyat hammasi bo'lib boshlaydi. Keyin o'sha qabziyat to'g'risida ma'lumot bering degan, men ko'proq suv miqdorini va ratsionda ko'proq o'sha hozirgi paytda nima ko'katlardan, yaxshi yuvilgan ko'katlardan nima deydi, iste'mol qilish va masalan kechqurun yotishdan oldin mineralli suvga ba'zi nimalarda men ko'rib qolganim bo'yicha aytaman, mineralli suvga 1-2 qoshiq o'sha yog'li kefirni qo'shib ichgan holatda ham ishni keltirish mumkin yoki ratsionimizda qizil lavlagini ko'paytiramiz, o'shani yoki sokini qizil lavlagi u ham ichini keltiradi. Bu tabiiy, men ko'proq mahsulotlardan aytgan bo'lardim. Masalan, hozir 1-2 kapsulalar bor, ich keltiruvchi, lekin unga o'rganib qolish mumkin. Shuning uchun u jarayon kerak emas. Bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarim shulardan iborat edi.